Qani, kelib qoldimi? Kelyapti, kelyapti. Avaz beka, u qarmog'ingizni oling bu yoqqa. Ana. Ay, gap yo'q. Qulli bo'lsin endi. Mana lesga kirib qolgan ekanda, sach o'ngan og'zi kirmaydi, balami? Men tortib olinglarmi, lesga kelmaydi, to'xtanglar. Ikki to'ri qulli bo'lsin. Qulli bo'lsin endi. Nima chiqarib qo'yasiz endi, ha? Mana o'zidan chiqargandan. Mana sizikimi? Ha. Mana sizikimi? Bo'ldi, mana chiqdi, mana o'tib qoldi, nima avaz. Ey, ey, men kuruchoy olyapman. Niyat bor edi o'zi. Niyat bor edi. Ana? Ana. Gavio, gavio. Rasmiy nasib yo'ni. Hozir. Yo'q, majaz, majaz.